Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Hop, ko'pchilik mebelщик lar sizlarga qilmoqchi bo'lgan mebelni rangini telefonda yoki planshetda, kompyuterda ko'rsatishsa, biz sizlarga yana ham tabiiy, o'zini haqiqiy ko'rinishini ko'rish uchun mana kataloglarimizni olib kelib qo'ydik. Bu Craftwood brendidan. Bu yerda 168 xil rang bor, 168 xil образец bor. Olib, mana go'zal ranglar bor. Hop. Mana eng chiroyli ranglarni sizlarga ravo ko'ramiz. Bemalol заказ qilsanglar, uylarga borib o'lchab, narxini chiqarib berish va uylarni o'zida turgan holda haqiqiy, реальный rangini ko'rishinglar imkoniyati topiladi. Ho'p, bu Craftwooddan. Undan tashqari Ultrawood brendidan yana bu yerda eng популярный ranglarini olib kelib qo'ydik. Mana undan tashqari sizlarga yana shu narsani aytib o'taman. Yo'q, aytib o'tmayman. Hozir qirib tashlayman. Bemalol заказ qilaverasizlar. Auren jamoasi sizlar bilan birga.